Assalomu alaykum, hurmatli Cherry Adamastor Olmazor filiali obunachilari. Sizlar uchun yangicha bugun обзор. Tiggo 7 Pro 2026 FL variantimiz. 2026 premium pozitsiyamiz bo'lib turibdi. Ko'rishinglar mumkin, облицовка da o'zgarishi bor. Облицовка larimiz ancha chiroyli, radiatorli setkalari, ancha dizayn bo'yicha o'zgarishlar bor. Judayam chiroyli qilib ishlangan. Keling, bitta ballonlarni ko'ramiz. Ballonlari ham shunaqa всесезонный ballon qo'yilyapti. Двухлитый спортивный diskada chiqyapti bularimiz ham. Mashinamizni klirensi, ya'ni yerdan balandligi o'zgarmagan, o'sha 19 santimetr. Бесключевой доступ lari xuddi o'shanaqa, lekin ichki dizayni ancha o'zgarish bo'lgan. Ichki dizayniga ahamiyat berasizlar. Карбоновый dizayn qilingan ichlari. Eshiklarida ham ancha o'zgarish bor. Подсветка larida, kolonkalarni joylashuvida, bu yerda сиденье память lari shu yerda o'zida joylashgan. Dizaynlari ancha boshqacha. Bu yoqlari полный shunaqa эко кожа qilingan. Сиденье larimizda elektropaketlari qolgan. Keling, ichki barini bitta ko'rsatib o'tamiz. Bu yog'imizda беспроводной зарядка qo'shilgan, подстаканник. Dizayni как o'zimizni Tiggo 8 ga o'xshagan dizayn qilingan. Judayam аккуратный. Bu yog'i коробка передачи ancha boshqacha qilingan. Rejimlarni shu yerda o'zidan o'zgartirsanglar bo'ladi. Bu yog'ini как тигр qilishgan. Ovozlarni ko'tarib o'chirilishi. Keyin barimizni o'zini ichida свет i bo'ladi отдельно. Keling, bitta ko'rsatamiz. Bari ichida o'zida свет lari bo'ladi. Bu yoqlarni ko'rsanglar bo'ladi. Свет larni ochganinglarda свет lari yonib beradi shunaqa. Ayollar uchun самый удобный mashina deb hisoblayman. Bu yoqda панорамный шторный lyuk qilingan, oxirigacha ochiladi. Сиденье lari o'sha эко кожа, eshiklari, dizaynlari judayam boshqacha qilib ishlangan. Kolonka akustikalari o'sha qolgan, Sony kolonka akustikasida qilingan, lekin ichki dizayni 2026 FL variantimizniki judayam boshqacha qilib ishlangan. Keling, orqa qatorni ham bitta ko'rsatib o'ting. Ikkinchi qatorimiz shunaqa keng qilib ishlangan. Orqasida ham konditsioner deflektori o'zida, orqasida сиденье обогрев lari bo'ladi. Mashinamiz hali ham o'sha turbina bo'lgani hisobiga 92-95 benzinda yuradi mashinamiz. Ko'pchilikni qiziqtirgan savol bu: mashinalar qanaqa yoqilg'i ishlatadi? Bagajlarimiz электрический bagaj, шторка lari. И zo'r интересный joyi, bu yerda уже скрытый qilib ishlangan. Tagida o'zida запаска si bilan birga chiqyapti mashinamiz. Mashinamiz 1,5 турбированный. Mashinamizni коробка siga keladigan bo'lsak, коробка si роботизированный bo'ladi. Eski 25 variantimizda ichida bilsanglar, уже variator CVT 25 bo'lgan. Обновленный versiyada, ну, уже variatorida. Bu yerda уже обновленный роботизированный коробка bo'ladi. Bagajlarimiz shunaqa просторный, keng qilib ishlangan. И oldingi eski variantimizda bagajimizni yopilishi bu yoq tarafdan edi. Bu yoq tarafga ko'chirishgan. Orqa dizaynlariga ahamiyat berasizlar, ancha boshqacha dizayn qilingan. Farasi сплошной. Как будто bu hozir agar Chery deb yozilmaganda, boshqa mashina ham deb o'ylaydi odamlar uzoqdan qarasa, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Задний парктроник lari, парковочный kamerasi, 360 kamerasi o'zida joylashtirilgan. Обогрев lari hamma yoqda bo'ladi. Mashinamiz judayam chiroyli qilib ishlangan. Hozirgi kunda mashinamiz o'sha narxida qolgan, то есть eski variant bilan bir xil. Eski variantimizda ham 344 900 000 so'm edi. Bu variantimiz ham xuddi shunaqa 344 900 000 so'm. Kimda kim agar наличка ga xarid qiladigan bo'lsa, наличка ga xarid qilsanglar, mashinamizni tan narxidan 25 million скидка si bor. Hozirgi kunda 25 million скидка si faqat naqd to'lov turiga yoki bo'lmasa kredit условия siga amal qiladi. Mashinamizda hamma условия lar ochiq. Hozirgi kunda kredit, lizing, naqd, рассрочка, hamma to'lov turimiz ochiq. И shuningdek, naqdga ham olib chiqib ketsanglar bo'ladi mashinamizni. Mashinani прям рекомендую, hammaga tavsiya qilaman. Mashinamizni yana bitta условия si: mashinamizni рассрочка ga, o'zini pulini bo'lib to'lashga 30% boshlang'ich to'lov bilan o'zinglarni nominglarga bitta pasport bilan rasmiylashtirib ketsanglar bo'ladi. Bunaqasi faqat Chery Adamastor Olmazor filialimizda bo'ladi.